तेरा होठों पे गीतवा Diqqat! Doktor Isyanov ke seksologiya mavzularini yoritishga huquq beruvchi tegishli hujjatlar qatorida diplom va sertifikat borligini eslatib o'tamiz. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tinglovchilarimiz, ashaddiy muxlislarimiz va obunachilarimiz. Yana sizlarni tibbiy hayotiy sifatingizni yaxshilash uchun eng ommabop sizlarni o'zlaringiz kommentariyalarga yozib qoldirgan talablarga binoan turli xil mavzularni yoritib bermoqdaman. Demak, bugungi mavzuyimizning asosiy mohiyati nimalar uchun kerak? Bilasiz, hozirda turli xil jarayonlar sabab ayollarda har xil gormonal narushenyalar. Bu degani normada bo'lishi kerak bo'lgan gormonlar miqdori oshib ketishi, kamayib ketishi yoki ko'payib ketishi shunday muammoli jarayonlar yuzaga kelmoqda. Asosan bunday vaziyatlarga nimalar sabab bo'lishi mumkin? Birinchidan, noto'g'ri turmush tarzi qo'pol ovqatlanish ayol tomonidan. Ikkinchidan, tanimagan bilmagan ijtimoiy tarmoqlarda ozdiradi yoki semirtiradi yoki o'qiladi bo'qiladi deb tibbiyotda isbotdan o'tmay sotilgan dorilar sabab. Va eng asosiysi, o'z erkagi bilan jinsiy aloqa qilganda organizmi qoniqmaganligi sabab. Ayolni jinsiy aloqadan qoniqmasligi, erkagidan qoniqmasligi, eridan qoniqmasligi bu uni turli xil muammoli vaziyatlarga vaqtincha olib kelishi mumkin. Bunday vaziyatlarga sabab bo'layotgan jinsiy aloqani ayolga ko'nglidagidek bo'lmayotganligini eru xotin birgalikda ochiq-oydin o'tirib, spolik bilan muhokama qilish kerak. Ana endi ayol qanday holatlarda erkak tomonidan jinsiy aloqada qoniqmasligi mumkin? Birinchidan, erkakda qandaydir kasalliklar sabab ikkilamchi impotensiya belgilari tez tashlab yuborish yoki tursa ham qattiq turmasdan jinsiy aloqa oxiriga yetmasdan yotib qolish. Agar bunday holatlar bo'lmasa, temirga o'xshab, qo'g'irchoqlarga o'xshab, baqapaq, taqataq davoy qilinish kerak, qilinish kerak. Hissiyotsiz, ehtirossiz qilinadigan jinsiy aloqalar. Bular ham ayolning organizmini gormonal narushenyalarga olib kelishi mumkin. Nafaqat ayolni, balki erkakni ham. Nima demoqchiman? Erkak va ayol qilinish kerakmi bo'ldi, qilinish kerak deb payshanbalik qilib grafik asosida bir oddiy salomlashgan yoki quchoqlashgan kabi jinsiy aloqani qo'l uchida qilmasligi kerak. Har bir jinsiy aloqa har safar koinotga sayohat qilgani kabi qaysidir bir davlatlarga kutilmagan vaziyatlarda aylanib putishestva qilib kelgan kabi ehtiroslik lazzatli bo'lishi kerak. Ikkalasiga ham, xonimga ham, janobga ham. Ana endi bugun men sizlarga ayollar jinsiy aloqadan tashqari vaziyatlarda eri tomonidan olish kerak bo'lgan ehtirosli hodisalarni aytib, erkaklarga eslatib qo'ymoqchiman. Bu degani, jinsiy aloqa qilmasdan turib, ayolning erotik sohalariga ishlov berilgan holatlarda uni gormonlarini, baxt gormonini, jinsiy gormonlarini faol darajada, kerakli darajada ishlab chiqilishini ta'minlaydigan vaziyatlarni yaratish usullarini eslatib o'tmoqchiman. Ya'ni, ayolni jinsiy aloqadan tashqari vaziyatlarda, ayrim hodisalarda, xonada bo'ladimi, yoki ertalab, yoki kechqurun, xolis qolgan paytlarda, mana shu 5 ta joyini, agar siz ehtiros bilan ishlov berib turadigan bo'lsangiz, bular ham ayolga lazzatbaxsh ta'sirlarni qilib, anchagina ularni gormonal fonini yaxshilashga yordam beradi. Demak, birinchi ishlov bu ayolning sochlari. Goh-goh ayolingizning sochlarini siypalab turing. Bu degani, ayolingizni quloq atrofidagi sochlarini yoki ayolingizni old sochlarini qo'llaringiz bilan to'g'rilab yuborish, siypalab yuborish bu ayolingizga o'zgacha bir mehr bildirgan lazzatni sezishiga sabab bo'ladi. Ko'pgina ayollarni ensa sohasida, zatilik sohasida yoqimli nuqtalari bo'ladi. Bu nuqtalariga albatta sochlarni tagidan qo'lingizni mana shu televizor ko'rib yotganingizda yoki qaysidir yaxshi ko'rgan ko'rsatuvingizni ko'rayotgan paytingizda ayolingizni sekin mayinlik bilan quloqini atrofidan yonboshlab olib borib, tagidan sochcha orasiga qo'lni suqib, shunaqa bir ajoyib bir lazzatbaxsh siypalashlarni ishlovlari beradigan bo'lsangiz, ayolingizda anchagina yoqimli hissiyot uyg'onishiga, bu hissiyotlar esa unda yetishmayotgan ayollik gormonlarini oshishiga sabab bo'ladi. Ikkinchi qoida. Gohida oyda 1-2 marotaba bo'lsa ham ayollaringizni tovonini
Alifka yog'ini surgan holatda qo'llaringiz bilan mayin massajlar qilib turishga harakat qiling. Bu esa ayolingizning jinsiy sohasida qon aylanishini yuzlab ketishini ta'minlab beradi. Bu esa jinsiy gormonal buzilishlarni oldini oladi. Bu degani oddiy tovon sohasini, oyog'ini, eng yumshoq joylarini yog' surib erkakka hech kim yo'q joyda albatta. Ayol bu sizning ikkinchi yarmingiz, ikkinchi tanangiz, ikkinchi juftingiz. Aslida ayol va erkak bular ikkita yarim bo'lsa, birlashgan holatda bir butun bo'ladi. Erkagi agar ayolining oyoqlarini, sekin tovonlarini goh-gohida massaj qilib turadigan bo'lsa, bu hech qanday ayib emas. O'zingizni, turmushingiz, o'zingizni, juft qalolingizni bunday lazzatbaxsh tuyg'ulardan ayirib qo'ymang. Demak, ikkinchi maslahat ayolning gormonal poddeshka qilib turishiga turtki bo'ladigan ehtirosli, yoqimli xususiyatlarni uyg'otadigan tovonni massaji. Uchinchi maslahat ayolni xolis qolgan paytlaringizda ayolingizni qo'llarini, ya'ni ladonini tepa sohalarini va ichki mana bu sohalarini sekin o'z ikkala qo'lingizga olgan holatda uni xuddi shahzoda malikasini erkalagan kabi qo'llarini erkalashga harakat qiling. Ayollarni lazzatbaxsh tuyg'ularni uyg'otadigan, ehtiros olamiga kiritadigan nuqtalaridan biri bu albatta ulari qo'lini yuqori sohalarida joylashgan. Shuning uchun ham qadim-qadimlarda shahzodalar birinchi navbatda iloji boricha malikaning ko'nglini ovlash uchun sekin qo'lini olib tuf qo'yishga urinadi. Agar ayolingiz qo'lini goh-gohida o'pib turadigan bo'lsangiz, voy bu adasi deb shunaqangi yelib yugurib sizga xizmat qilsinki, ayolingiz o'z ayolligini va sizni qirol deb tan olib, o'zini sizning malikangiz ekanligini, qirolcha ekanligini sezishi uchun albatta bugun aytiladigan tavsiyalarni ayolingizga qo'llab turganingiz bu haqiqiy chinakam erkakni ishi hisoblanadi. Keyingi tavsiya ayolingizni to'shakda jinsiy aloqadan tashqari paytlarda ochiq tanasini orqa tomondan yelkalarini va beliga yaqin sohalarini qo'llaringiz bilan siypalab turishingiz kerak. Bu ularni ko'krak sohasidagi ko'krak saratoni, ko'krak bezi kasalliklari, mastopatiya va kistozni mastopatiya ko'krak bezidagi yomon o'simtalar hosil bo'lishini oldini olib turadi. Demak, ayolingiz bilan bir vaqtda bir to'shakda bo'lib qolgan paytlaringizda goh-gohida kamida oyida bir marotaba bo'lsa ham uni orqa tomondan orqa teri sohalarini va yonbosh ko'krakka yaqin sohalarini massaj qilib turing. Massaj degani oddiygina mana shu silasangiz ham ayollarga yoqimli tuyg'uni beradi. Bu ayoldagi jinsiy ko'krak bezlarini qon aylanishini va orqa sohalarini qon aylanishini, nerv impulslarini o'tkazuvchanligini yaxshilanishiga yordam beradi. Bu ularda faqatgina erkak tomonidan ishlov berilganda ishlab chiqiladigan ajoyib gormonlarni yuzlab ishlab chiqilishiga turtki bo'ladi. Bu esa ayolingiz boshqa ayollarga qaraganda yanada vasxitsitsinnaya bo'lib, ya'ni ajoyib ko'rinishga ega bo'lishi, sog'lom tanaga ega bo'lishi uchun sabab bo'ladi. Shunaqangi ayollar bo'ladiki, ko'rgan paytingizda ularga 10 yil yosh berasiz. 10 yilga kam yosh berasiz. 40 yosh bo'ladigan bo'lsa 32 yoki 30 yoshda bo'laysiz. Bu albatta erini ta'minlab qo'ygan jarayonlari sababli. Savol berganda ayrim ayollar javob beradi-ku, nega bunday yosh chiroyli ko'rinasiz desa, erim boqib qo'yibdi-da deydi. Erni har tomonlama ayolga beradigan lazzat bash turli xil jarayonlari ayolni yosh va sog'lom bo'lishiga asosiy turtki bo'ladi. Mana ayolni yosh va chiroyli sog'lom ko'rinishiga eng asosiy yer turtki beradi. Yer sabab bo'ladi. Galdagi maslahatdagi orqa soha, ya'ni spinani terisini shunaqa ajoyib massaj qilib sipalab yotishi o'zi ham bu ayolni lazzatbaxsh romantika olamiga olib kelib qo'yadi. Albatta, bunday sizdan olinayotgan mehr sabab ayolda eng asosiy kerakli gormonlar normal holatda ishlab chiqariladi. Mushuklarni ham mana shu orqasini ma'lum bir sohasini sipalasangiz, qirr deb qoladi-ku mana. Ayolning ham shunaqa sohasi bor orqasida. Va bundan keyin ikkala qo'lingiz bilan ikki ko'krak yon tomoniga, ikkala ko'kraklarni qon bilan ta'minlovchi va limfa attok, ya'ni limfa bezlarini almashtirib turuvchi kanallarni faollashtirib yuborasiz. Shu tartibda mayin qo'l bilan, shu tartibda qo'llar bilan mayin harakatlar bilan ayolning tanasiga shu joylariga ishlov berishni unutmang. Ana endi oxirgi, keyingi tavsiya. Ayollarni oyoqlarini tizza sohasini orqa tomoni, zadniya sterana, kolena
tizzani orqa sohasi juda ham mayin teriga ega. U yer jismoniy teginishlarga uchramaganligi uchun eng nozik qismlaridan biri. Va bu sohasini ham ayolingizga massaj qiladigan bo'lsangiz, ayoldagi ehtirosli, lazzatli tuyg'ulari oshirib yuboradi. Bu esa ayolingizni gormonal narushaniyalardan saqlab turadi. Qolaversa, oyoqni varikoz kasalligidan saqlab turadi. Oyog'ini varikoz kasalligi tomirlarini beyo'xshov bo'lib ketishini oldini olib turadi. Demak, erkaklar faqat jinsiy aloqa bilan ayolni ehtiros yoki yoqimli tuyg'ularga olib kirishga urinmasdan, bugungi sizlarga aytib o'tilgan 5 ta lazzatbaxsh nuqtalariga ishlov mehr tariqasida berib turishni unutmang. Bilasizmi, ayollarga nima kerak? Erkak tomonidan eng avvalo sizni bilimingiz, sizni pul topishingiz, sizni kuchingiz, boshqa narsalardan eng asosiysi ayol mehrga zor, e'tiborga. Mehr bugunga aytgan usullarda ham beriladi. Bugunga aytgan usullarni er tomonidan qilinishini orzu qilib kutib yurgan ayollar qancha deysiz? Son-sanog'i yo'q. Men juda ham yaxshi bilaman. Ijtimoiy so'rovnomalar asosida 89% ayollarga er tomonidan mana shunday mehrlar berilmayotganligi va bu ayollarni tushkun holatlarga, gormonal buzilishlarga olib kelayotganligi sababi ekanligini aniqlaganman. Bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Erkaklar, bu lavhadan to'g'ri xulosa chiqargan bo'lsangiz, demak sizning dunyo qarashingiz anchagina yaxshi. Keyingi mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Oilangiz bilan mustahkam, baxtli yashang. Xayr. The three of us.